Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Vessalatu vesselamu ala Resulillah. Barchamizga Alloh taolaning xayriyati, barakati bo'lsin. Bugungi sizlarga aytib bermoqchi bo'layotgan zarbul masalimiz ajoyib bir zarbul masal. Ibrat oluvchilar uchun yetarli darajada zarbul masal hisoblanadi. Ushbu zarbul masal hasadchilarning hasadi o'zini boshini yeyishlikka ajoyib bir dalolat qiluvchi qissa hisoblanadi. Kunlarning birida o'rmon podshosi sher betob bo'lib qoladi. Uning ziyoratiga barcha hayvonlar, o'rmondagi barcha hayvonlar uning ziyoratiga keladi. Undan hol-ahvol so'raydi. Hayvonlarning ichida birgina tulki kelmagan bo'ladi. Ya'ni sherning ziyoratiga birgina tulki kelmagan bo'ladi. Aslida sher tulkining kelmaganligini payqamaydi ham, bilmaydi ham. Lekin ichlaridan bo'ri o'zini ko'rsatish uchun chiqadi. Va sherga qarata aytadiki, "Sher janoblari, sizning ziyoratingizga, sizni ko'rgani, sizni xizmatingizga shay bo'lib turgani barcha hayvonlar keldi. Siz kasal bo'lganingizda. Lekin men bu hayvonlarning ichida birgina tulkini ko'rmayapman." deb fitna qo'zishni boshladi. Sher bo'rining gapini tinglar ekan, bo'ri o'zining gapida davom etdi. "Mening fikrimcha bu tulki sizning qudratingizdan, sizning xizmatingizda qoyim bo'lishlikdan o'zini orqaga tortyapti. Bora-bora bu sizdan qo'rqmaydigan darajaga yetib keladi va sizni hurmat qilmaydigan, mensimaydigan bir hayvonga aylanadi." degan bir qalbiga g'ulg'ulani soldi. Bo'ri yana gapida davom etib aytdiki, "Hurmatli sher janoblari, siz unga bir uqubatni, boshiga bir uqubatni solingki, toki ana o'sha uqubatni ko'rib, sizga bo'ysunmaydiganlar, sizni xizmatingizga qoyim bo'lishlikdan qochadiganlar ibrat olsin." degan bir g'ulg'ulani, fitnani qalbiga soladi. Aslida bo'ri bu yerda fitna qilishlikdan maqsadi tulkini ko'ra olmayotganligi, hasadi yomon sababli bo'ladi. Bo'ri ana o'sha gaplarni sherga aytar ekan, sherning qalbida g'azab paydo bo'ldi. Va tulkiga nisbatan qattiq g'azab paydo bo'lib, uni albatta jazosini berishlik degan narsani qalbiga tugib qo'ydi. Hayvonlar barchalari uylariga qaytib ketdi. Ana o'sha sherning ziyoratiga kelgan hayvonlarning ichida quyon ham bor edi. Quyon bo'lgan voqealarni hammasini tulkiga borib yetkazdi. Ya'ni tulkini yomonlanganligi, bo'ri buni hammasini yo'qdan yo'qqa bir fitna chiqarib, uni ko'ra olmayotganligi, hasad qilganliklarini hammasini aytib berdi. Tulki quyonga rahmatini aytib, o'zi bir hila, ya'ni bo'rining o'zini boshiga yetadigan bir hilani o'yladi. Tulki bir turnani ovladi. Turnani ovlab, uni bo'yniga osib sherning huzuriga, yer betob bo'lib yotgan sherning huzuriga bordi ziyoratiga. Sher tabiiyki tulkini ko'rib g'azablandi va haligi bo'rining fitnasidan qalbida qolgan narsasini tulkiga gapira ketdi. "Sen mening qadrimni bilmaydigan holatga yetib keldingmi? Shunchalik darajada bo'ldingmi?" deb sher tulkiga baqira ketdi. Tulki sherga qarata aytdiki, "Sher janoblari, men sizning bir kichkinagina xizmatkoringiz bo'lsam, qanday qilib sizning qadringiz, qanday qilib sizning bu qo'rqinch, sizdan qo'rqmaslik degan narsa qanday bo'lishi mumkin? Sizni hurmat qilaman. Men sizning oldingizga kela olmaganimning sababi biz tulkilarning jamoasini ichida sizning kasal bo'lib qolganligingiz xabari tarqaldi. Va shu sababli men bir yaxshi sizning dardingizga davo bo'lishga sababchi bo'luvchi bir tabibni eshitganmiz. Uni bizning tulkilar jamoasi juda ko'p maqtaydi. O'sha tabibni qidira ketdim.
tabibni oldiga borgan edim. Ya'ni tabibni sizning huzuringizga olib kelishni niyat qilgandim. Tabibni oldiga borsam, tabibning bolasi o'lganligi sababli u motamda ekan. U sizning huzuringizga kela olmasligini aytdi. Shu sababli men uni sizning huzuringizga keltira olmadim. Dedi-da gapida davom etib. Ammo lekin muolajalarni, sizga qilinadigan muolajalarni o'rganib keldim dedi. Sher joni og'rib turgan holat, bemor bo'lib turgan holat, tabiiyki qulqi, ya'ni tulkining gapiga ishonishlikni boshladi, ya'ni ishona ketdi. Tulkiga qarata sher, mayli gapingda davom et, qanaqa ekan muolajasi dedi. Shunda tulki aytdiki, sher janoblari, buning muolajasi mana bo'ynimda olib kelgan turnani yeysiz. Va uni o't pufagini olib va bo'rining, ya'ni o'sha bo'rining qonini olib, bo'rining qonini aralashtirib o't pufakka ana o'sha og'riyotgan joyingizga surasiz va bo'rining oyog'ini ana o'sha joyingizga bog'lab olasiz. Uzilgan bo'rining oyog'i kerak dedi. Tabiiyki sher bu gapga qattiq ishondi. Tulki ketdi. Bir necha kunlar o'tgach, bo'ri yana sherning ziyoratiga keldi. Bir o'zi keldi bu safar. Bo'ri kelgan edi, sher salom alik qilmasidan oldin borib bo'rining oyog'iga tashlandi. U bo'rining oyog'ini uzib oldi. Bo'ri shu darajada ediki, bo'ldi endi sherdan qutula olmayman. Bu meni yeydi, meni o'ldiradi shu yerda degan tushunchada tushkunlikka tushib qoldi. Va so'rab ketdi, "Nimaga siz meni bu ishni qilyapsiz? Ya'ni oyog'imni tishlab, oyog'imni uzib olyapsiz, uzdingiz?" dedi. Va tulkining gaplarini, tulkining muolajasini aytib berdi. Bo'ri ana o'sha joyda holsiz bo'lgan holatda og'riqqa, alamga chida olmasdan yotar ekan, tulki uning oldidan o'tib ketayotib baqira ketdi. Bu holatga tushishingga o'zing sababchisan. Sen birodarlaringni obro'lari haqidagi qadaqdan tilingni olishing kerak edi. Ya'ni hech kim hech narsa qilmagan holatda ham sen hasad qilishing kerak emas edi. Hasad qilganliging uchun bu hasading o'zing qazigan chog'ing o'zingni, ya'ni o'sha choqqa o'zing tushding dedi. Bu o'zingning nadomatingdan o'zingga o'zing nadomat qilgan deb tulki o'tib ketdi. Qissa mana shu joyda tugaydi. Biz aytmoqchi bo'layotgan voqea shu. Ya'ni har kim kimga hasad qilsa, ana o'sha hasadi bir kun kelib o'zini boshini yeydi. U chuqurga albatta o'zi tushadi. Alloh taolo barchamizni hasadchilardan saqlasin. Va hasad qiluvchi bo'lib qolmasingiz Alloh o'zi muhofaza qilsin. Hasadchi bo'lmaylik Alloh saqlasin. Zero payg'ambar alayhissalom va la tahasadu dedi. Hasad qilmanglar o'zaro bir-biringizga dedi. Hasadchining ahvoli juda chatoq bo'ladi. Dunyo oxiratda juda ahvoli yomon bo'ladi. Allohdan so'raymiz. Alloh bizlarni hasadchilardan saqlasin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va ta'ala va barakatuh.